Shibi jig'ida Sao nima ishga mag'lub bo'ladi? Haqiqatan Zhuge Liang bilan Zhou Yunninki shuncha iqtidorli bo'lganligidanmi? Undaq deb ketgan bo'lmaydi. Yurak berib saqlayotgandan keyin filmning davomi ko'radi. Shibi jig'ida Sao Zhou Yu bilan Zhuge Liangninki birlashma qo'shinidan mag'lub bo'lib, o'zininki yurtiga qaytib ketdi. Ammo shu jangda mag'lub bo'lishning sabablari qaysilar? Dushmanning kuchli bo'lishimi? Undaq emas. Amaliyotda dushmanni unchalik kuchli deyish bo'lmaydi. Buningdagi sabablarning birisi bo'lsa, shu vaqtda Saoning yeshi xil bir yer berib qoldi. Ya'ni qiyirib o'zininki uzun qolmay olamdan o'tadiganligi uning ko'ngliga ayon. Shunga u tez suratda dushmanlarni yengib, butun rayonni birlik keltirmoqchi bo'ldi. Shuning bilan jangni oldirib ketdi. Ikkinchisi, u Saymoni o'ldirib o'tdi. Shu vaqt ahvoldan qaraganda Zhou Yunninki qo'shini suv urushida tangdoshsiz deyishga bo'ldi. Hech kim ularni yengolmaydi. Ammo Saymao uningdan ojiz bo'lsin, uni to'xtatmay suvda jang qilgan Sangun bo'g'ashqa uning qo'shini va u sarkarda Zhou Yu tankilanmasimi, ammo Zhou Yuga qandoq taqobil turishni biladi. Ammo Sao suvda jang qilgan qo'shinning Sangunlarini hammasini o'ldirib o'tganligi uchun suvda yaxshi jang qila oladigan Sangun qolmay, demak strategiya yaxshi belgilanmaydi. Uchinchisi, dal shu vaqtda Saoning yonida tuzuk mushavir qolmaydi. Ya'ni aql ko'rsatgidek mushavir qolmaydi. Shu sababdan yaxshi bo'lgan plan tuzilmay, ya'ni strategiya tuzilmay bu jangda mag'lub bo'lib, Saoning mag'lubiyati bilan oyoqlashdi. Demak, siz bir ishni qilmoqchi bo'lsangiz, shu ishni avval bir o'ylashingiz kerak. Plan qilishingiz kerak. Qanday qilsam yaxshi qila olaman. Bak, oldirab ketmasligingiz kerak. Ham shu jihatdagi shu ishga nisbatan iqtidoringizni cho'qim ustirib turishingiz kerak yoki shuni qila oladigan odamni yoningizga akilishingiz kerak. Shunda bo'lgan vaqtda siz ondan bu ishni yaxshi qila olasiz. Agar sizin bu so'zlarim qo'shilsangiz, ostidagi inkas rayoniga alt raqamini qoldirib qo'ying. Texim ko'p mazmunlar qiziqsangiz, ayrim xonamga uchur qiling.